Assalomu alaykum hammaga. Ertalabda bugun birinchi ishimizni Xudo xolosa Eskiolot mahallamizda tozakorlik ishlaridan boshladik. Xonadonma-xonadon yurib, asosiy masala tozakorlik, keyin shu bilan birga aholining muammo va takliflari o'rganib boriladi. Mahalla yettiligi ko'chalarda mana. Ko'chalarimiz ertalabdan mana suv sepilib, chiroyli birma-bir xonadonlarga kirib, ogohlantirib tozakorlik bo'yicha. Qadrdonlarna bu uyimiz ko'pchilikka tanish Umid aka Bakirovning uylari bo'ladi mana. Umid aka, videoni ko'rsangiz rahmat. Xonadoningizni oldi, juda ham chiroyli qilib taxlana. Gap yo'q aka, rahmat, salomat bo'ling. Mana shunday ko'chama-ko'cha yurib, har bitta xonadonlar mana ko'rib gaplashib boryapmiz.